E'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, ko'p mana shu turmushidan ajralgan insonlar, xoh u ayol bo'lsin, xoh u erkak bo'lsin, narigi tomonni ko'p yomonlaydida, go'yoki o'zi oppoq, u ajrashgan tomonni ular yomon deb aytib yuradida. Hamisha bular yaxshi-yu, ular narkoman, ular dori ichadigan, ular yurib ketgan, ular bo'lmag'ur, shunaqa taraf bo'lib qoladida. Lekin hammamiz bir narsani unutmasligimiz kerak, qarz ikki qo'ldan chiqadida. Mana bu charx degandagi ovoz, ajrashish deb aytadigan bo'lsak, bu tomonni ham bu tomonni ham baribir aybi bo'ladi. Ana shuning uchun bu yerda men nimani aytmoqchiman? Tibbiy psixologik har bir inson eng avvalo o'zini kim ekanligini, o'zini kamchiliklarini mujik bo'lib tan ola bilishi kerakda. Narigi tomonni rosa yomonlab urmaslik kerakda. Bir paytlar shu turmush qurishdan oldin bir-biringizni maqtab, bir-biringizga qancha intilgansiz. U paytlarda ko'r bo'lmagansiz. Shunchaki bir-biringizni yaqindan asl kimligingizni bildingiz-da. Bir narsani bilib qo'ying. Ikkita odam bir-biriga kelishmay turgan vaziyatda ular ikkalasida ham gap bo'ladi-da. Bittasi zo'r yaxshi, bittasi yomon bo'lib qolmaydi. Ana shu ikkala odam eng avvalo kamchiligini o'zidan topib, o'zinikini to'g'rilasa, yanada yaxshi hayot ko'rishi mumkin. Hech qachon mana bu inson, mana bu qarama-qarshi odamni kamchiligini axtarib topib, to'g'rilata olmaydi bu hayotda, bilib qo'ying. Ayniqsa yoshlar. Hech qachon narigi tomonni kamchiligini o'zi bilmaguncha, o'zi to'g'rilamaguncha ming aytavering, ming urushavering, siz to'g'rila olmaysiz uni. Chin dildan asl insonni individual o'zi shaxs sifatida o'zgarish kerak. Xarashu, har birimiz o'zimizni yomon tomonimizni to'g'rilasak, bu hayotimiz yanada yaxshilanib boraveradi. Menimcha, mani to'g'ri tushundingizlar degan umiddaman. Omon bo'ling.